assalomu alaykum barchaga sizlar bilan ayme tim gastroenterologiya siklimiz davom etadi bugun sizlar bilan o'tkir pankreatit mavzusi haqida gaplashamiz o'tkir pankreatit meda osti bezining o'tkir yallig'lanishi bilan kechuvchi kasallik hisoblanadi o'tgan darsimizda meda osti bezining fiziologiyasi haqida gaplashdik bu haqidagi videoni e, youtubeda gastroenterologiya pleylistida ko'rib olishingiz mumkin to'liq formatda bugun esa e, kasallikni boshlashdan oldin yana qisqagina fiziologiyasini takrorlab o'tamiz meda osti bezi demak aralash bez hisoblanadi parenximatoz organ tarkibida atsinuslar bor pankreatit hujayralar bor demak <coughs> aralash bez bo'lib tarkibida ekzokrin qism ya'ni fermentlar ishlab chiqariladi hamda endokrin qism mavjud ekan endokrin qism mavjud demak yuqorida aytib o'tganimizdek parinxematoz organ buni atsinuslar bor pankarasit hujayralar bor bu hujayralarda fermentlar sintezlanadi va o'zining kichik yo'llarga quyiladi bundan esa um, o'sha atsinar yo'llarga quyiladi atsinar yo'llarga atsinar yo'llardan esa umumiy demak pankreas yo'liga quyiladi va bundan va bundan sekin asta demak ya'ni o'n ikki barmoqli ichakka quyiladi mana ko'rib turganimizdek o'n ikki barmoqli ichakka quyilishi o'n ikki barmoqli ichakka quyilishidan oldin mana bu qismda demak o't disfintr hosil qiladi va yuqoridan o't suyuqligi ham tushadi o't yo'llari orqali va o'n ikki barmoqli ichakka tushib ham o't suyuqligi ham pankresdan chiquvchi turli xil fermentlar o'zlarini funksional vazifalarini bajaradi har bitta uh, o'sha <coughs> oshqozon osti bezining hujayralarini kichik hujayrasini ko'raydigan bo'lsak mana bu hujayra misolida lizosoma ribosoma golji apparai endoplazmatik tor va mitoxondriyalari bor nima uchun bularni aytyapmiz chunki bular ichidagi fermentlarni sintez bo'lishi uchun uh, birinchi navbatda moddalar yig'ilishi kerak endiplazmatik dor sintezlanadi goljida etiladi va o'sha uh, kerakli bo'lgan vaqtda demak aktiv noaktiv holatda demak uh, fermentlar asinar yo'llarga quyiladi undan so'ng esa o'n ikki barmoqli ichakka quyiladi o'n ikki barmoqli ichakdagi shu moddalarga nisbatan moddalarga nisbatan aynan shu meda -e osti bezining tarkibidagi fermentlar miqdori ham oshadi bu nima degani bu meda -e osti bezini bevosita -e regulyatsiyasiga bog'liq demak ovqat ichaklarga tushgandan tüşkanlarki... keyin ovqat ichakka tushdi ovqat ichakka tushgandan keyin e, ichaklardagi ma'lum bir hujayralarni nima qiladi stimullaydi mana s e, si hujayralar s hujayralar demak bu joyda s hujayralardan sekretin sintezlanadi sekretin esa bevosita hazm trakti demak e, meda osti bezidagi e, bikarbonatlar sintezini oshirib beradi demak bikarbonatlar sintezini oshirib beradi bikarbonatlar sintezidan maqsad demak ovqat tarkibida oshqozondan demak kislotali muhitdan ro'tgan bo'lsa o'sha qismni neytrallash uchun ishtirok etadi keyingisi ovqat undan tashqari demak ichaklarda hujayralarga ta'sir qilib demak xolestokenin sintezini ham oshiradi xolestokinin esa oddini demak bo'shashtirish uchun xizmat qiladi demak oddi sfinteri nima qilar ekan oddi sfinterini bo'shashtirib berar ekan va natijada meda osti bezdagi suyuqlik bevosita o'n ikki barmoqli chekka quyiladi undan tashqari simpatik va parasimpatik tizim orqali boshqariladi buni o'tgan darsimizda gaplashganmiz e, demak meda osti bezi aynan shu tushgan ovqatga nisbatan ferment ishlab chiqaradi deyapmiz bu qanday tartibda bo'ladi demak mana bu hujayralar ichida vezikulalar bor bu vezikulalar ichida de, demak moddalar joylashgan bo'ladi fermentlar joylashgan bo'ladi bular uglevodlarni parchalovchi amilazalar yog'larni parchalovchi lipazalar lipaza hamda oqsillarni parchalovchi proteazalardan iborat proteza agar ovqat tarkibida uglevod ko'p bo'ladigan bo'lsa amilazani miqdori oshadi agar ovqat tarkibidaa e, yog' ko'p bo'ladigan bo'lsa lipaza sintezi oshadi agar ovqat tarkibida oqsil ko'p bo'ladigan bo'lsa proteza oshadi bu ollohni mo'jizasi ya'ni qarang tushayotgan ovqatingizga nisbatan amilaza lipaza protezalar регулярный holatda o'zi nima o'shanga nisbatan oshish holati kuzatilyapti aynan shu vizikulalar tarkibida yana bir narsani bilishimiz kerak demak proteaza ingibitorlari bor proteaza ingibitori proteaza ingibitoridan maqsad nima bu mana bu protazalarni miqdori ko'payib ketadigan bo'lsa o'shalarni ingibirlab ya'ni kamaytirish vazifasini bajaradi lekin bu ham proteaza ingibitorlari ham kasalliklarda yetarli bo'lmaydi ya'ni hozir ko'rib chiqamiz o'tkir pankreatitni o'z noma'lum sababli paydo bo'luvchi turlari ham bor o'shalarda bitta nazariyasi demak shu proteaza ingibitorlarini ya'ni genetik holati demak kamayib ketish hisobiga protezalar oshib ketgan degan gipoteza mavjud bu ham bir ma'lumot sifatida eslab qolasizlar demak qisqagina fiziologiyasi shundan iborat ana endi kasallikka o'tsak ham bo'ladi o'tkir pankreatit bu har bir millionta odamdan to'rt yuzta sakkiz yuztagacha uchraydi mana bu sifralarga qarab turib demak o'tkir pankreatit unchalik ko'p uchramas ekanda deb befarq bo'lmaslik kerak umumiy gastroenterologiya kasalliklar ichida kam uchrashi mumkin lekin aynan shu meda meda osti bezi kasalliklari ichida eng keng tarqalgan kasalliklardan biri hisoblanadi buni etiologiyasi asosiy etiologiyasi alimentar omillar yog'li ovqatlarni ko'p iste'mol qilish hamda zararli odat ya'ni alkogol hisoblanadi asosiy shu ikkita omil undan tashqari boshqa etiologik xavf guruhlari ham bor o'shalarni hozir mana juda ham oson ravishda minimonika qilib o'rganib olamiz e, demak yozamiz qaranglar mana bu yozuvlarni ko'radigan bo'lsak umumiy har birini bosh harfini ko'radigan bo'lsak mana bu so'z chiqadi agar nima demoqchi bo'lyapti i get smashed ya'ni bu joyda <laughs> sizlar sizlar ham allaqachon anglab bo'ldilaring man juda yam ko'p ichganman man juda yam mastman demoqchi bo'lyapti ya'ni shu yuqorida man aytib o'tganimdek asosiy etiologik omil nima asosiy etiologik omil alkogol dedikmi o'sha alkogolni de, ko'p iste'mol qilish hisobiga pankreatit rivojlanishi mumkin dedik shuning uchun etiologik omillarni minimonika qilayotgan vaqtda aynan shu mini, minimonika esizda qoladi ya'ni judayam ko'p alkogol ichish hisobiga paydo bo'larekan deb esizda qolsin endi yani, har bittasini mana a harfi j harfi demak har bitta shu jumladagi shu gapdagi har bitta shu bosh harfini oladigan bo'lsak mana har bittasini bosh harfini olamiz alohida etiologik omillar chiqadi demak aga bu idiopatik o'z o'zidan paydo bo'luvchi demak toshlar etanol demak yuqorida aytganimizdek alkogol tramvalar steroidlar mams nomli demak viruslar autoimmun bu joyda skorpion baytis bu judayam haligi kam uchraydigan holat nafaqat bu joyda chayon balki boshqa zaharli uh, ilon bo'lishi mumkin boshqa hayvonlar bo'lishi mumkin undan tashqari tirgili miqdori ko'payishi va e, kalsimiya ya'ni giper kalsimiya bu joyda e, kalsiy miqdorini oshib ketishi bu joyda esa bosh harflari olingan demak e, e, endoskop retrograd e, holi angio pankreatografiya ya'ni e, bu joyda shu endoskop hisobiga paydo bo'luvchi va drags ya'ni ba'zi bir dorilar hisobiga paydo bo'lar ekan mana ko'rdik asosiy etiologik omillarni aynan shu etiologik omillarni har birini bosh harfini olib turib demak yuqorida i got deb olingan ya'ni man judayam mastman judayam ko'p ichganman degan ma'noda kelyapti asosiy etiologiyasi shular ekan lekin yana qaytaraman alimentar omillar va alkogol alkogol demak ikkita a demak aynan shular hisobiga bizni mintaqalarda ko'proq uchraydi o'tkir pankreatitlar endi har bitta etiologik omilni sizlar bilan patogenezini ko'rib chiqamiz ho'p birinchi o'rinda toshlar deyapmiz bu toshlar o't yo'llarida bo'ladi ko'pincha o't yo'llarida mana o't pufaginchida toshlar bo'ladi aynan o'sha toshlarda demak pankreas yo'llariga tiqilib qolishi hisobiga pankreas yo'llariga tiqilib qolishi hisobiga paydo bo'ladi pankras bularga tiqilib qoladigan bo'lsa bu qismda demak fermentlar tashqariga chiqaolmaydi ya'ni o'n ikki barmoq ichakka quyishni iloji bo'lmaydi natijada bu fermentlar o'zini o'zi autolis qiladi ya'ni bu joydagi proteazalar miqdori proteazalar miqdori ko'payadi boshqa fermentlar ham oshadi natijada o'sha pankras hujayralarni zararlab qo'yadi keyingisi bu demak etanol deyapmiz ya'ni alkogol zararli odatlar qanday ta'sir qiladi bular birinchi o'rinda demak aynan shu meda osti bezining hujayralariga ya'ni fermentativ fonni ishtirok etuvchi hujayralarga ta'sir o'tkazadi va bu joyda sekret miqdorini oshirib beradi ijobiy ta'sir o'tkazadi sekret ko'payapdi undan tashqari bular demak netrofillarda ham netrofillar ham demak nitrofillarga ham ta'sir qiladi bular soni ko'payadi natijada rost tizimi hamda proteazalar ya'na hujayra shikastlanishida bu mavzuni alohida ko'rganmiz ya'na ham rus tizimi proteazalar haqida ko'proq informatsiyaga ega bo'lmoqchi bu bo'lsangiz youtubedagi patologiya plylist alohida mexanizmlar bilan o'rganib olishingiz mumkin hozir biz qisqagina bilishimiz kerak demak bu bular asosan nimada hujayra shikastlanii shikastlanishda ishtirok etadi xo'p bular esa bevosita zimogenlari miqdorini oshirib beradi bular esa demak proteazalar miqdorini oshirib beradi proteazalar ya'ni oqsillarni ko'paytirib beradi bular esa ko'rib turganimizdek aynan shu kletkasini ya'ni hujayrasini nima qilar ekan zararlab qo'yar ekan ya'ni bu joyda ham yallig'lanishga sabab bo'lyapti keyingisi steroidlar steroidlarni holati qanday bo'ladi steroidlar ko'pincha bu joyda obstruksiyaga sabab bo'lishi mumkin ya'ni yo'llarda demak ko'payib ketishi hisobiga steroidlar ko'payishi hisobiga aynan shu fermentlar tashqariga chiqaolmaydi natijada bu joyda ham autoli jarayoni kechadi ya'ni natijada a'zoni hujayralari yalig'lanadi keyingisi virus mams nomli virus bu virus ham demak bevosita nima qilar ekan shu hujayrasini zararlab qo'yarekan va bu ham bevosita demak e, zimogenlar sintezini oshirib beradi bu esa proteazalarni protezalai oshirib beradi proteazalar qancha ossa yana o'sha meda osti bezini nima qiladi zararlab qo'yadi ho'p keyingisi tramvalar turli xil travva hisobiga demak aynan shu meda osti bez ya'ni ana yani, bu joyda pichoq ko'rsatilgan ya'ni qorin sohasiga pichoq bilan jarohat yetkazilgan vaqtda demak meda osti beziga demak zarar yetkazadigan bo'lsa bu joyda bevosita mana hujayralarni zararlab qo'yadi hujayralar zararlanishi hisobiga bu joyda demak yana zimagenlar miqdori oshadi va proteazalar miqdori oshadi proteazalar ham esa nima qiladi bu joyda yallig'lanishda ishtirok etadi bu joyda yallig'lantiradi xo'p autoimmun turidachi autoimmun immun turida auto bu ko'pincha shu rematoidni artrit kasalligida yoki sistemali qizil uh, volchak ya'ni sistemali qizil yugurik kasalligimiz bor uh, lyupus etm aynan shu kasallik hisobiga ham Ə, kelib chiqishi mumkin boshqa autoimmon kasalliklar hisobiga aynan shu autoantitanachalar demak bevosita shu meda osti bezini hujayralarini zararlaydi natijada bu joyda zimogenlar miqdori oshadi bu esa proteazalar miqdorini protazalar miqdori ko'paysa demak yana meda osti bezini zararlashi ketyapti keyingisi yuqorida aytganimizdek e, bu joyda demak bir vaqtni o'zida bir vaqtni o'zida ham o't yo'llarini ham shu meda osti bezini yo'lini ya'ni endoskopda ko'rish mana ko'rib turganimizdek qora rangda endoskop ko'rsatilgan o'sha endoskopda ko'rgan vaqtingizda ham demak o't yo'llariga ketadi ham meda osti bezga aynan shu vaqtda demak meda osti bezini zararlab qo'yishi mumkin meda osti bezini zararlagan vaqtia demak ya'ni tiqilib qolish holati yoki aynan shu hujayralarni zarar zararlab qo'yishi hisobiga demak kelib chiqishi mumkin undan tashqari dorilar hisobiga dorilar hisobiga masalan antibiotik hisobiga ham bo'lishi mumkin masalan tetratsiklin yoki sufanalamid undan tashqari ya'ni aynan shu spid kasalliklarida ishlatiladigan dorilar hisobiga ham turli xisostatik dorilar hisobiga ham demak pankreas hujayralari nima bo'lishi mumkin zararlanishi mumkin bu ham yana bitta turi keyingisi bu trigliseridlar hisobiga Uh, ya'ni giper -de, uh, bu joyda demak haper glitseridemiya deb yozilgan bu nima degani demak triglitsiridlar miqdori oshib ketishi ho'p triglitseridlarni miqdori oshib ketishi qanday ta'sir qiladi trigilitsiia qancha miqdori oshib ketadigan bo'lsa demak qonga o'tgandan keyin demak bilamiz biz o't yo'llari mavzusida o'tganmiz ya'ni enterogepatik yo'llar bor o't yo'llari ichaklariga quyilib yana keyin jigarga qaytib ya'ni o'sha sirkulyatsiyani biz o't yo'llarida gaplashganmiz mavzusida qancha trigilisidlar ko'paydigan bo'lsa xilomikronlar shunchalik ko'payadi demak xilomikron shunchalik ko'payadi xilomikron qancha ko'payadigan bo'lsa bu kelgusida aynan shu yo'llarda qon tomirlarni nima qiladi xilomikronlar to'sib qo'yadi ya'ni keyinchalik masalan atrosiklaratik holatlarga sabab bo'lishi mumkin ya'ni o'sha qismda ya'ni qon tomirlarda shu xilomikronlari to'planib qolish hisobiga demak qon tomir nima bo'b qoladi mana shunday tasvirlaydigan bo'lsak mana bu qon tomir normal holatda agar xilomikronlar trigliserid ko'payadigan bo'lsa xilomikron ham ko'payadi va natijada mana yo'llar nima bo'lib qolishi mumkin mana bunday to'siqlarga uchrashi bo'lishi mumkin natijada nima hosil bo'ladi natijada qon yaxshi o't olmaydi qon yaxshi o't olmaydigan bo'lsa bu joyda nima bo'ladi ishemik holat ishemiya hattoki bu nekrozga ham nima bo'lishi mumkin sabab bo'lishi mumkin qancha ishemiya bo'ladigan bo'lsa qancha qon yaxshi yetib bormaydigan bu bo'lsa bujy nekrozlanish bo'lishi mumkin meda osti bezda demak yallig'lanishga yana bitta sabab bo'lishi mumkin keyingisi bu demak haperkl bu joyda demak kalsiy miqdorini oshib ketishi kalsiy miqdorini oshib ketishi qanday ta'sir o'tkazadi demak kalsiy ionlari bevosita demak hujayralarga ta'sir qilib bu joyda demak zimogellar miqdorini oshirib beradi zimogellar miqdori oshadigan bo'lsa bu joyda proteazalar proteazalar miqdori oshadi proteazalar miqdori qancha oshadigan bo'lsa bu qismda demak yana shu meda osti beziga demak salbiy ta'sir o'tkazadi ya'ni yallig'lanishga sabab bo'ladi mana yuqorida do'stlar shuncha nimani ko'rdik har bitta qismini ko'rdik toshlar etanol steroidlar hammasini ko'rib chiqdik mana tramva endoskop autoimmun mana bu joyda skorpion toksinlar qolib ketibdi kechiasizlar demak aynan shu chayon rasmi ko'rsatilgan lekin chayon bo'lmasada ilon bo'lishi mumkin boshqa zaharli hayvonlar bo'lishi mumkin ular chaqqan vaqtda demak ularda toksini bevosita demak aynan shu hujayralarga ta'sir o'tkazib bu joyda bu ham zimogenlar miqdorini oshirib beradi zimogenlar miqdori oshsa demak proteaza miqdori oshadi va natijada bu ham nima ta'sir o'tkazishi mumkin salbiy ta'sir o'tkazadi bu ham o'tkir mankritga sabab bo'lishi mumkin lekin juda ham kam juda juda kam deyarli kamdan de kam holatda uchraydi bu albatta zaharli hayvonni toksinini tarkibiga undan tashqari insonni individual holatiga ham bog'liq mana hamma yuqoridagi oid bo'lgan hamma etiologik omillarni ko'rdik endi hammasini umumiy xulosa qilib aytganda demak mana demak meda osti bezini chizyapmiz meda osti beziga demak mana bu yo'llari meda osti beziga hammasi qanday ta'sir o'tkazar ekan salbiy ta'sir o'tkazar ekan ho'p meda osti beziga qanday umumiy so'z bilan yuqoridagi hamma shu etiologik omillar etiologik omillar ho'p salbiy ya'ni ta'sir o'tkazyapti ya'ni yallig'lantiryapti shikastlantiryapti ko'pini ko'radigan bo'lsak asosiy mohiyati qanday bo'lyapti yo'llarni to'sib qo'yyapti ko'pchiligi ya'ni o't yo'llarini nima e, qilyapti pankgras yo'llarini to'sib qo'yyapti pankreas yo'llarini to'sib qo'yyapti bu bir ikkinchisi agar buni to'smasada tashqi tarafdan bevosita nima qilyapti shikastlovchi ta'sir o'tkazyapti lekin hammasida hammasida qaysi fermentlar ishtirok etyapti deydigan bo'lsa proteazalar proteazalar miqdorini oshib ketishi bular bevosita elastazalarga lipazalarga lipazalar tarkibida lipazalar tarkibidalipazalar bor va boshqalar bularni sintezni nima qilib beradi aktivlanishini oshirib beradi bular qanchalik aktivlanadigan uh bo'lsa wow. uh hammasi bir so'z bilan nimani demak yallig'lanishga nima bo'ladi sabab bo'ladi o'tkir yallig'lanishga sabab bo'lar ekan va natiada a'zoni a'zoni o'zini o'zi yemirish uh ya'ni -huh. bir so'z bilan aytganda autoliz jarayoniga o'xshab ketadi xuddiki a'zo o'zini yemiradi demak yuqorida aytib o'tdik qisqagina etiopatogenezi shundan iborat bo'ladi o'tkir pankretit ana endi klinik belgilarini sizlar bilan ko'rib chiqamiz diqqat bo'linglar e, diqqat qilib qarab e, turamiz demak e, yuqorida etiologik omillar ko'payib ketgan bo'lsa e, videoni ko'rish davomida siqilib qolgan bo'lishingiz mumkin kayfiyatni yaxshi qiling juda e, yam oson yuqoridagi minimonika bilan yodlab olsangiz xudo xohlasa umuman esingizdan chiqmaydi yana bir so'z oson qilib aytaman klinik belgilar asosan yuqori konsentratsiyada ko'p miqdorda alkogol yoki yog'li mahsulotlar qabul qilgandan keyin bo'ladi demak o'tkir pankreatitni klinik belgisida biz bir narsani bilishimiz kerak mondor triadasi birinchi shuni gaplashaylik mondor triadasi bu og'riq ko'p marta takrorlanuvchi va yengillik keltirmaydigan qayd qilish ya'ni bemor tinmasdan qayd qiladi higi qayd qiladi lekin yengillik his qilmaydi keyingisi qorin dam bo'lish holatlari ho'p klinik belgisi yuqorida aytganimizdek alkogoldan keyin yog'li ovqatlardan keyin paydo bo'ladi deyapmiz birinchi belgisi bu og'riq og'riq belgisi qayerda bo'ladi mana tasvirda ko'rib turganimizdek og'riq belgisi demak epigastrat sohada bo'ladi epigastrat sohada va ba'zida orqa uh, qismda kurak uh, qismlarida ham bo'lishi mumkin uh, asosan uh, bu joyda demak robson simptomi ya'ni chap qovurg'a umurtqa pog'onasi burchagidagi og'riqlar ham o'ziga xos bo'lgan og'riq uh, turi hisoblanadi pankriasdagi asosiy og'riq nima uchun belbogsimon bo'lishini biz oshqozon osti bezinig anatomi, anatomiyasida ya'ni topografiyasida alohida aytganmiz buni o'tgan darsda gaplashib o'tganmiz uni joylashuv nuqtai nazaridan ko'proq og'riqlar qanday bo'ladi belbogsimon xarakterda bo'ladi mana bu qizil rang bilan beriladiganlar asosiy holatdagi belgilar ya'ni qizil rang ham epigastra sohada ko'rayotgan bo'lsangiz ham ko'proq lekin chap yoyi ostida og'riq bo'lishi yoki ba'zi holatlarda o'ng qo'ra ostida lekin ko'proq chap tomonda bo'lishi lekin mana umumiy qizil bilan berilganda ko'ryapmiz demak og'riq mana sariq bilan belgilanganda irradiatsiya bo'lyapti qolgan qismlarga nima bo'lyapti tarqalyapti undan tashqari mana yurak kasalliklariga xos bo'lgan ya'ni stenokardiya belgilarini eslatuvchi og'riqlar ham bo'lishi mumkin va orqa qismga yana qizil bilan belgilangan ya'ni kurak qismida mana orqa qismda to'liq sariq bilan belgilangan qismlarda ham nima bo'lishi mumkin og'riq bo'lishi mumkin bir so'z bilan aytganda og'riq e tarqalish xususiyatiga ega xususiyatiga ega o'tkir e e pankratitda og'riq judayam kuchli bo'ladi oddiy spazmolitiklar bilan og'riq qolmaydi oddiy analgetiklar bilan ham og'riq qolmaydi judayam kuchli bo'lgan og'riq bo'lgani uchun narkotik analgetiklar bilan qoladi ba'zi bemorlarda hattoki og'riqlar og'riq shoklariga ham sabab bo'lib bemorni hushdan ketib qolishiga sabab bo'lishi mumkin juda judayam kuchli bo'lgan og'riq bo'ladi demak og'riq xarakteri shundan iborat demak bemorda nima uchun ko'p marta takrorlanuvchi yengillik keltirmaydigan qayd qilish holatlari bo'lyapti demak qisqagina yana o'sha anatomiyasiga qaytadigan bo'lsak demak oshqozon mana bu ingichka ichak ya'ni 12 ikki barmoqli ichak mana bu qismda nima bor endi mana bu qismda demak o'sha a'zo ya'ni oshqozon osti bezi joylashgan ya'ni endi qaranglar oshqozon osti bezida yallig'lanish ketyapti oshqozon osti bezida yallig'lanish ketgandan keyin bu atrofdagi a'zolarga nima qiladi bevosita qorin sohasidagi boshqa a'zolarga ta'sir o'tkazadi xususan mana bu qismga ya'ni o'n ikki barmoqli ichakka ko'proq ta'sir o'tkazadi ko'proq ta'sir o'tkazadi shuning uchun mana bu ichaklardagi mahsulotlar undan tashqari mana bu oshqozondagi mahsulotlar hammasi nima bo'ladi tashqariga chiqib ketadi ya'ni qayt qilish refleksi bilan bo'ladi ya'ni tinimsiz ravishda nima bo'lyapti mana shu joyda zararlanish bo'layotganligi uchun bevosita o'n ikki barmoqli ichakda ham turli xil nimalar klinikalar paydo bo'lishi mumkin va mana ichidagi mahsulotlar hammasi nima bo'ladi chiqib ketadi qaytd qilish bilan ikkinchi narsa ikkinchi narsa bu aynan shu o'n ikki barmoqli ichakda ovqat turadigan bo'lsa mana bu meda osti bezidan nima bo'ladi ferment fermentlar ko'p ishlab chiqariladi proteazalar nima uchun chunki bu o'n ikki barmoqli ichakda ovqat turgandan keyin ko'p ferment ishlab chiqarish kerak uni hazm qilishga nima qiladi safar safarbar etilishi kerak lekin mana bu yo'l to'siq aytaylik tosh hisobiga yoki yuqoridagi etiologik omillar aytdik yo'l to'siq ovqat turibdi ferma ishlab chiqarilyapti lekin chiqmayapti shuning uchun nima bo'ladi battar yana ham kuchayib ketishi mumkin yallig'lanish yana ham kuchayib ketishi mumkin shuning uchun ham shu ichaklardagi oshqozondagi ovqat chiqarib yuborishga harakat qiladi organizm bu ham bu bitta himoya omili qancha ko'p chiqarib yuborsa ya'ni chiqarib yuborish kerak bo'ladi o'sha joydagi mahsulotlarni bo'sh qolishi kerak bo'ladi oshqozon bilan ichak va qorin dam bo'lish holati qorin dam bo'lishi ham bevosita shu angrasi ya'ni shu hazm a'zosi hisoblanadi bu ham bevosita atrofida boshqa a'zolar bor yallig'lanish ketayotganligi uchun atrofda ya'ni o'zini klinikasini tarqatadi bu qanday bo'ladi nafaqat mana hozir biz hazm traktiga oid bo'lgan belgilarni ko'ryapmiz undan tashqari meda osti bezi meda osti bezi yallig'lanish qancha kuchayadigan bo'lsa nafaqat yurak yurak buyrak buyrak nafas a'zolariga o'pka sistemasiga nafas a'zolariga ichaklarga ichaklarga ta'sir o'tkazishi mumkin ya'ni bevosita ya'ni qondagi fermentlarni miqdori oshib ketishi amilaza proteazalarni oshib ketishi hisobiga qon tomirlarida nima bo'ladi demak qon tomirlarda o'tkazuvchanlik oshib ketadi yallig'lanish hisobiga hamda boshqa fermentlar hisobiga demak qon tomirlarda e, nima bo'lar ekan demak o'tkizuvchanlik oshib ketadi qon tomirlarda o'tkizchanlik oshib ketishi bu degani yana ham yallig'lanishni kuchaytirib yuboradi natijada bundagi suyuqliklar tashqariga chiqib ketish holatlari bo'ladi yani ham shish belgilariga sabab bo'lishi mumkin bu esa atrofdagi a'zolarga ham kasallikni tarqalishiga sabab bo'lishi mumkin bu og'ir holatlarda hattoki demak astit belgilariga ham astit belgilariga ham sabab bo'lishi mumkin bo'ladi oshqozon osti bezini bu kasalligi demak eng bizga muhim bo'lgan haligi signal bo'ladigan belgilar bu mondor triadasi hisoblanadi og'riq xarakteri tinmasdan bemor qayd qiladi yengillik his qilmaydi o'zida va qorin dam bo'lish holatlari albatta haligi og'riqni yuqorida xarakterini ko'rib chiqdik ana endi bemorni palpatsiya qilgan vaqtimizda qornini palpatsiya qilgan vaqtimizda hattoki ba'zi holatlarda taxta qorin simptomini ham ko'rishimiz mumkin he bluberg simptomini e, musbatligini ko'rishimiz mumkin bu ko'pincha o'n foiz holatlarda kuzatilishi mumkin qorin mushaklari tarang bo'ladi rezistentligi yuqori bo'ladi undan e, tashqari e, bemorlarda agarda o't yo'llarida ham tosh tiqilgan bo'lsa o't yo'llarida mana bu qismi demak o't yo'llari o't yo'llarida de. demak mana bu bilamiz o't disintr orqali bo'ladi o't yo'llarida ham toshlar bo'ladigan bo'lsa hattoki demak mexanik nima sariqlik belgilari ham kuzatilishi mumkin bemorda undan tashqari bemorda o'tkir yallig'lanish ketayotganligi uchun tana haroratini ko'tarilish holatlari u gektik holatgacha u qirq gradusdan yuqori ham bo'lib ketishi mumkin yuqori qirq e, gradusga yaqin kelib qolishi mumkin shu tana haroratini temperaturasi undan tashqari bemorda taxikardiya demak yurak yurak qisqarishlar sonini oshishi demak taxikardiya holatlari nafas sonini ortishi bemorda terlash bosh og'rig'i umumiy so'z bilan aytganda umumiy intosikatsion belgilarida nima ko'payib ketish holatlari kuzatiladi bemorni ko'raydigan bo'lsak bemorlar e, aksariyati shu o'zi majburiy holatda egallab oladi qanday majburiy holatda egalladi deyildigan bo'lsa ular ko'pchiligi demak o'ng yonboshga yotib oyoqlarini qorinlarigacha butgan holatda e, yotishadi demak o'ng yonboshga yotib olib e, shu oyoqlarini qorin tomonga bunday bukib olishadida shunda majburiy holat bo'ladi qorin ichidagi bosim ozgina kamaygandek bo'lib og'riq ozgina kamaygandek bo'ladi lekin baribir ham u holatda og'riq kuchli bo'ladi va kasallikda boshida gar qon bosimi ko'tarilgan bo'lsa ham lekin qon bosimi sekin keyin bu ham tushib ketadi ya'ni bevosita qon hajmini kamayib ketishi mana qon tomirlar o'tkizuvchanligi oshib ketishi hisobiga ko'rib turganingizdek o'tkir pankreatit bitta boshlangandan keyin boshqa a'zolarga nima qilyapti ta'sir o'tkazib o'tkazib ketyapti eng yomon tarafi bu pankreas demak meda osti bezi zararlangandan keyin zararlangandan keyin vaqtida davolanmasa vaqtida demak taktika qilinmaydigan bo'lsa atrofidagi a'zolarga ham ta'sir o'tkazib atrofidagi a'zolarga ham ta'sir o'tkazadi hamda hattoki a'zoda qanday nekrozlanish holatlari kuzatilishi mumkin kistalar hosil bo'lishi mumkin kista demak mana bu qismda bunday holatda demak kistalar hosil bo'lib qolish holatlari ham kuzatilishi mumkin turli xil boshqa og'ir asoratlarga ge olib keladi demak meda osti bezining bu kasalligi o'tkir pankratit asosiy klinik belgilari shulardan iborat ekan o'tkir pankratit endi klinik ketishi bo'yicha yengil formasi bor o'tkir formasi bor chegaralangan asoratlar bilan kechuvchi formasi bor hozir yuqorida aytganimizdek demak nekrozlanish absess holatlari turli xil yolg'on kistalar hosil bo'lish bo'ladi va shu bilan birgalikda og'ir metabolik o'zgarishlar ham bo'ladi chunki fermentlar yetishmayapti undan tashqari terida turli xil toshmalar ham paydo bo'lishi mumkin va hokazo demak asosiy buni klinikasini yana davom ettiradigan bo'lsangiz har bitta o'sha ferment yetishmovchiligiga oid bo'lgan metabolik yetishmovchiligiga oid bo'lgan klinikani keltirib chiqarsangiz bo'ladi lekin hozir biz bilishimiz kerak bo'ladigan holat shu yana keslarda yana ham ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lamiz demak biz umumiy belgilar va mana bu og'riq va dispeptik holatlarni esimizdan chiqarmasligimiz kerak bo'ladi ho'p a'zoni diagnostikasi qanday holatda bo'ladi birinchi o'rinda demak analiz yig'amiz yuqoridagi holatlarga nisbatan qachon qanday boshlandi og'riq belgisi qanday qaysi dispeptiv holatlar kuzatilyapti ko'ngilaynish qayd qilish zarda bo'lish qorinda og'riq va hokazo belgilar qanday holatda bo'lyapti to'liq analiz yig'amiz va qon tahlili bo'ladi eng muhimi qon tahlilida bular amilaza miqdori oshib ketadi lipaza miqdori oshib ketadi nima uchun bular oshib ketyapti deydigan bo'lsak sababi bular hali yo'llari berk undan tashqari yuqorida etilik omillarni aytdik bular zimogenlar ko'payib ketadi ular esa protezalarga sabab bo'ladi oshishiga proteazalar esa bevosita boshqa fermentlarni aktiv holatga o'tkazadi natijada bularda qondagi miqdori oshib ketadi hamda sidikdagi miqdori ham oshib ketadi demak sidik tarkibida sidik tarkibida demak amilaza miqdorini amilaza miqdorini oshib ketishi amilaza miqdorini oshib ketish holatlari ham kuzatiladi bular asosiy tahlillar bularda albatta qilish kerak qon tahlil bundan tashqari alt altst transferazalar gamma transferaza ishqoriy fosfataza va boshqa fermentlarni ham ko'rishimiz kerak ya'ni qonni bioximiyaviy umumiy tahlilini kreatinin mh hammasini ko'rishimiz kerak keyingisi bu intoksikatsiya hisobiga bemorlarda leykositoz yuqori leykasitoz ertasida cho'kish tezligini oshishi estroaktiv oksili oshib ketishi va undan tashqari trigliteri ham oshib bo'ladi oshib ketish holatlari kuzatiladi gipertrigliteriiya nima uchun chunki lipazalar miqdori ya'ni lipaza ya'ni qonda ko'payib ketyapti lipaza aynan shu yog'larda parchalanmayapti natijada bularni miqdori ham oshib ketish holatlari kuzatilishi mumkin ana endi bu yuqorida anamnez qon tahlillari va siydik tahlillar bular hammasi muhim anamnez va qon tahlillari o'zi bilan ham bemorga diagnoz qo'ysak bo'ladi lekin yana ham diagnozni aniqlashtirish maqsadida biz umumiy tekshiruv usullarini asbobiy tekshiruv usullaridan ham foydalanishimiz kerak yuqorida anamnezdan ko'rib turibmiz mana hozir anamnezda aytdik og'riq belgilari mana hozir mana bu rasmni ko'rib turadigan bo'lsangiz ya'ni jerden nuqtasi gubergr nuqtasi umumiy olganda demak robson nuqtasi har xil zonalar keltirilgan aynan shu zonalarni qanday aniqlashni prezentatsiyada berganmiz uni o'qib olgansizlar demak shu holatda bemorni nuqtalarini bosib palpatsiya qilib og'riq xarakterini nima qilamiz aniqlar ekanmiz buni demak darsda yana gaplashamiz prezentatsiyada o'qib olgansizlar ho'p demak biz e, uzi qilamiz mrt va rengen bularda demak e, bevosita faqat bu med osti bezini emas umumiy qorin bo'shlig'idagi a'zolarni ham demak bu tekshiruvlardan o'tkazishimiz kerak bo'ladi tomografiyada qanday ko'rinadi tomografiyadag ko'rinishi demak biroz e, shishgan holatda biroz kattalashgan holatda ko'rishimiz mumkin va undan tashqari zichligini ham pasaygan holatda ko'rishimiz mumkin mana birinchi ikkinchi holatda demak birinchi ikkinchi holatda ko'rib turganingizdek mana meda osti bezini nisbatan mana kattalashganligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi ana endi ikkinchisida ko'radigan bo'lsak yana ham kattalashgan holatlari bu joyda bevosita kistalar hosil bo'lishi atrofida suyuqliklar yig'ilishi shishib ketishi hisobiga mana yana ps bo'lishi ya'ni yana yanaham kattalashib ketadi bu endi og'ir holatlarda bo'ladi dastlab bunday holatda ko'rinadigan bo'lsa og'ir formalarda shunaqa holatda ko'rinadi undan tashqari uzida ham ko'rishimiz mumkin demak bu tekshiruv usullari juda judaham muhim tekshiruv usullari hisoblanadi ya'ni tomografiya qilib yana ham a, biz shu xulosamizni aniqlashtirib kasallikka aniq diagnoz qo'yishimizda juda ham qo'l keladi bularni albatta qilishimiz kerak bo'ladi demak diagnostikasi nima ekan anamiz qon tahlillari va yuqorida aytganimizdek mrt tomografiya rengenoskopiya juda judayam kam ishlatiladi rengenoskopiyada nima ko'rishingiz mumkin rengenoskopiyada demak nafaqat bu meda osti beziini o'zini emas atrofidagi demak ichaklarni nimalarni kengayib ketish holatlarini ko'rishingiz mumkin ularni maydonini katta bo'lib ketgan holatini ko'rishingiz mumkin va rengenoskopiya lekin juda judayam kam holatlarda ishlatiladi asosan shulardan iborat ayniqsa shu amilaza miqdoriga e'tiborli bo'lishimiz kerak yigirma martagacha ko'payib ketgan bo'lishi mumkin yigirma martagacha ko'payib ketadi уже ikki uch kundan o'tgandan keyin bemorda bugun kasallik boshlangan bo'lsa ertasiga yana qon tahlil qiladigan bo'lsak elastazalar tripsinlar ham miqdori oshgan bo'ladi shunaqa o'tkir tez kechuvchi kasallik hisoblanadi ana endi va nihoyat davolash taktikasi davolash taktikasi do'stlar birinchi yordamdan boshlanadi birinchi navbatda biz og'riqni qoldirishimiz kerak juda judayam kuchli og'riq bo'lgani uchun narkotik analgetiklardan foydalanamiz hamda spazmolitiklardan ham qilamiz intoksikatsiyaga qarshi kurash bu joyda demak suv elektrolit muvozanati buzilgani uchun demak izotonik eritmalar quyishimiz kerak bo'ladi ana endi oqsillar ya'ni proteaz proteazalar ya'ni oqsillarni parchalovchi fermentlar oshib ketganligi uchun proteaza to'g'rimi chunki zimagen ko'payapti proteaza ko'payapti har qanday nimada demak etiologik omillarda ko'rdik protezalar nima bo'lyapti ko'payapti bu esa bevosita nimaga sabab bo'lyapti hujayraniga demak hujayrani zararlayapti kletkalar zararlayapti yallig'lasishga kettirib chiqaradi biz shu protazni nima qilishimiz kerak bloklashimiz kerak inibtrdan foydalanamiz antibakterial dorilar bevosita nima uchun antibakterial dorilar ishlatamiz deydigan bo'lsak demak meda osti bezi test chizyapman ho'p demak mana bu qismda ingichka ichak bo'ladi to'g'rimi ingichka ichak bo'ladi yallig'lanish holatida aynan shu ingicha ichakdagi nimalar ham nima bevosita aktivlanib ketishi mumkin bu joyda patogen bakteriyalar ikkilamchi infeksiyani oldini olish maqsadida biz antibakterial dorilar ayniqsa juda judayam zo'r ta'sir qiladi bundan tashqari atrofida shishlar bo'ladi deyapmiz demak shish bo'ladi atrofida shishlar o'sha shishlarni kamaytirish maqsadida biz monitol asmlardan foydalanamiz keyingisi asoratlarga qarshi kurash nekrozlanish sistit astit boshqa masalan a'zo sistemalarga ta'sir o'tkazadigan bo'lsa u joylardan qanday asoratlar bo'ladigan bo'lsa o'sha asoratlarga qarshi kurash bo'ladi e, bular asosiy davolash taktikasida qilinadigan demak dorilar hisoblanadi undan tashqari qon tomir yetishmovchilik holatlari bo'ladi garmonlar qilishga to'g'ri keladi rep quyishga to'g'ri keladi va boshqa dorilarni ham ishlatamiz ana endi sizlar bilan imet demak klinik fanlar kursida terapiya kurslarimizda o'tkir pankreatitga oid bo'lgan vaziyatli masalalar keyslarni ko'ramiz va aynan o'sha keyslarga qarab turib individual holatda yana davolash taktikasini murakkab holatda to'liq formatda ko'rib chiqamiz e'tiboringiz uchun rahmat sog' bo'linglar videoga layk like bosish esdan chiqmasin komentariyada o'z izohlaringni qoldiringlar bu esa videoni kengroq tarqalishiga xizmat qiladi